Assalomu alaykum, Aziz do'stlarim, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun juda ham ko'p ayollarning iltimosiga ko'ra, homilador ayollarning iltimosiga ko'ra, homiladorlikda qanday mashqlar homiladorlarga foydali? Qanday mashqlarni homiladorlar umuman mashq qilgani yaxshi? Qandaylardan foydalanganligi yaxshi? Ba'zan patologiyalar aniqlangan taqdirda homiladorlarga ba'zi bir mashg'ulotlar tavsiya qilinadi. Ular qaysi? Mana shular haqida bugun to'liq ma'lumot berib o'taman. Eng birinchi o'rinda men shuni aytib o'tishim kerakki, jismoniy mashqlar homilador ayollarga tana mushaklariga umuman ijobiy ta'sirini o'tkazadi. Doimiy ravishda mashqlarni o'z vaqtida bajarib yuradigan ayollarda mana shu nafas olish tartibini ham anchagina ishga soladi. Shu bilan birgalikda ayolni psixologik tomonlama tug'ruqqa tayyorlaydi. Lekin shuni ham aytib o'tishim kerakki, hammaga ham mashq bajarish, jismoniy mashqlarni o'tkazish tavsiya etilmaydi. Eng birinchi o'rinda toksikoz og'ir holatda bo'lgan taqdirda sizga tavsiya etilmaydi. Keyingi holat bu avvalgi homilada tushish yoki bo'lmasam vaqtidan oldin tug'ruq yoki homilasi nobud bo'lgan holatlar aniqlangan taqdirda keyingi homiladorlikda juda ehtiyotkor bo'lish tavsiya etiladi. Keyingi bachadonda doimiy ravishda tonus bo'lgan ayollarga har xil mashqlar tavsiya etilmaydi. Keyingi o'rinda agar homila yo'ldoshi pastda aniqlangan taqdirda sizga bu mashqlar umuman tavsiya qilinmaydi. Hattoki og'ir yuk ko'tarish ham tavsiya etilmaydi. Keyingi o'rinda shunday holat bo'ladiki, ayollarda mana shu yo'ldosh erta qarishni boshlaydi. Muddatdan oldin qariydi. Bu holatda ham har xil mashqlar, kuchli mashqlar tavsiya etilmaydi. Chunki homila yo'ldoshi erta qaridimi, demak, unda ko'chish xavfi ham ancha yuqori hisoblanadi. Unutmangki, homila yo'ldoshi erta qarib, u erta ko'chadigan bo'lsa, bu homila nobud bo'ladi degani. Keyingi o'rinda buyrakda og'riq bo'lgan taqdirda yoki bo'lmasam, buyrak yetishmovchiligi, jigarda qandaydir xastalik, jigar yetishmovchiligi bor ayollarga ham og'ir mashg'ulotlar umuman tavsiya etilmaydi. Keyingi o'rinda qandli diabet bo'lgan ayollarga ham kuchli mashg'ulotlar tavsiya etilmaydi homiladorlikda. Keyingi o'rinda siz mashqlarni bajarayotgan holatingizda qorin pastida kuchli og'riq turdi. Bu holatda siz zudlik bilan mashg'ulotlarni to'xtatishingiz talab qilinadi. Har xil jismoniy mashqlarni esa faqatgina shifokor tavsiyasi bilan, shifokor maslahati bilangina bajarishingiz tavsiya etiladi. Har xil mashqlarni bajarish, bilasizmi, har bir trimestrda, har bir 3 oylikda alohida tavsiya etiladi. Bilasizmi, asosan 12 haftalikgacha har xil mashqlar tavsiya etilmaydi. Qachonki bolada tush xavfi bo'lmagan taqdirda yoki gematoma aniqlanmagan taqdirda, tonus bo'lmagan taqdirda ona sog'lom deb topilsagina yengil mashqlar tavsiya etiladi. Misol uchun, xuddiki rasmda ko'rganingizdek, xuddi mana shunday o'tirgan holatda yoga bilan shug'ullanish. Keyingi o'rinda xuddi mana shunday holatda o'tirgan holatda mashq qilish, bu degani asosan oyoqlarda kelajakda varikozlar paydo bo'lishini oldini oladi. Keyingi o'rinda xuddi mana shu rasmdagidek oyoqni uchi bilan mana shu oyoqni uchini qo'ygan holatda mashq qiladigan bo'lsangiz, bu ham kelajakda har xil oyoqdagi shishlarni oldini oladi. Shuni yodingizda tutingki, homiladorlikni 12 haftaligigacha faqatgina bir kunda 10 yoki 15 minutgina mashqlar bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Undan oshib ketmasligi kerak. Chunki 12 haftalikgacha bo'lgan ayollarga asosan oyog'ini yuqoriga qaratib ko'tarib yotish tavsiya etiladi. Keyingi bu holatdagi mashqlar asosan 2-chi trimestrda tavsiya etiladi. Unda ham qachonki ayolda yuqorida aytib o'tgan xastaliklarim bo'lmagan taqdirda, nima uchun 2-chi trimestrda bunday mashqlar tavsiya etiladi? Chunki bunday mashqlarni bajarish homila yaxshi aylanishiga yon boshlab yoki bo'lmasam osti bilan kelmasdan umuman tug'ilayotgan vaqtida asosan boshi bilan kelishi va tug'ruq juda ham oson kechishiga yordam beradi.
Homila, qachonki yaxshi aylanadi, asosan mana shu ikkinchi trimesterda. Asosan mana shu ikkinchi trimesterda yaxshi aylanganlik uchun, boshchasi bilan turish uchun ham aynan ikkinchi trimesterda xuddi mana shunday mashqlarni bajarish, xuddi mana shunday turgan holatda yurish tavsiya etiladi. Shuni doim yodingizda tutingki, ikkinchi trimesterda ham bajarayotgan mashqingiz yarim soatdan oshib ketmasligi kerak. Chunki judayam haddan ziyod jismoniy mashq bilan shug'ullanish ham homilador ayollarga ijobiy emas, salbiy ta'sir o'tkazishi mumkin. Endi uchinchi trimesterda esa faqat siz koptoklar yordamida jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishingiz mumkin. Nima uchun? Chunki homiladorlikni uchinchi trimesterida bola anchagina kattalashgan bo'ladi. Shu bilan birgalikda u endi avvalgidek ko'p harakatlanmaydi. Avvalgidek bemalol umbaloq otib aylana olmaydi. O'shaning uchun ham siz homiladorlikni 3-chi trimesterida ham o'zingizga qulay bo'lganligi uchun ham tug'ruq oson kechishi uchun ham faqat koptoklar yordamida siz homiladorlikda kerakli mashqlardan foydalanishingiz mumkin. Xuddi mana shu rasmda ko'rganingizdek, siz 3-chi trimesterda koptoklardan foydalangan holatda xuddi mana shunday mashqlarni bajarishingiz mumkin. Bu 20-30 minutdan oshib ketmasligi tavsiya etiladi. Lekin shuni ham yodingizda tutingki, agar homiladorlikni 3-chi trimesterida yo'ldoshda qandaydir muammo aniqlangan taqdirda, siz albatta har xil koptoklar yordamida ham jismoniy mashqlarni bajarmay turganingiz yaxshi. Chunki homiladorlikni 3-chi trimesteri xavfli davr hisoblanadi. O'sha uchun ham siz ehtiyotkor bo'lishingiz tavsiya etiladi. Keyingi o'rinda, agar o'zingizda mana shu jismoniy mashqlarni bajarayotgan holatda kuchli og'riq sezdingiz, bu holatda siz zudlik bilan jismoniy mashq qilishni to'xtatishingiz tavsiya etiladi. Shuni doimo yodingizda tutingki, mashqlar bajarayotganda bor kuchingizni mana shu mashqlarga bermasligingiz kerak. Bu holatda o'zingiz ham, bolangiz ham anchagina charchab qoladi. Qachonki shifokor tavsiya qilsagina, ana o'shanda kerakli mashqlarni bajarishga harakat qilishingiz kerak. Keyingi, qanday uxlash homiladorlikda? Homiladorlikda qanday yotish ham albatta bolaga bu o'zini kattagina ta'sirini o'tkazadi. Agar rasmdagidek yotadigan bo'lsangiz, shu holatda bunda bola o'z o'qiga aylanib qolishi mumkin. Keyingi o'rinda, agar siz mana shunday holatda yonboshlab, oyog'ingiz orasiga o'zingizga qulay bo'lgan nimadir yumshoq matomi qo'yib uxlaydigan bo'lsangiz, bu holatda bola ham yaxshi aylanadi, sizda har xil nuqsonlar paydo bo'lmaydi. Bilasizmi, oyoqlar orasidagi mato doimo yumshoq bo'lishi kerak. Keyingi o'rinda oyog'ingizni shunday qo'yingki, sizga o'ta qulay bo'lishi kerak. Unutmangki, mana shu homiladorlikda bor og'irlik oyoqqa tushganligi uchun ham ba'zan homilador ayollar to'g'ri uxlamagan taqdirda oyoqlarda kuchli og'riqlar, shishlar va varikozlar paydo bo'ladi. Keyin shuni ham aytib o'tishim kerakki, uxlashdan oldin o'ng tarafga 15 minut, chap tarafga qarab yana 15 minut yotasizda, keyin o'zingizga qulay bo'lgan holatni tanlab, ana o'shandan keyin uxlaydigan bo'lsangiz, bu bolaga o'zini o'z ijobiy ta'sirini o'tkazadi. Keyingi o'rinda, homiladorlikni 3-chi trimesterida siz nafas olib chiqarishni ham o'rganishingiz tavsiya etiladi. Ya'ni to'g'ri nafas olish, bu to'g'ri nafas olib chiqarishni mashq qilish eng birinchi o'rinda sizga psixologik tomondan tug'ruqqa tayyorlaydi. Keyingi o'rinda umuman mana shu nafas olish mashqini bajarib borib, tug'ruq vaqti oson kechishiga ham kattagina ta'sirini o'tkazadi. Keyingi o'rinda esa albatta bolaga havo yaxshi yetib borishiga o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazadi. Bilasizmi, nafas olib chiqarayotganligingizda qinda ba'zan og'irlik sezasiz. Bu yaxshi degani, aynan 3-chi trimesterda tug'ruqqa yaqin qolganda albatta bu mashqlarni bajarsangiz, homila oson tug'ilishiga yordam beradi.
Tug'ruqqa yaqin qolgan taqdirda sizga ko'proq yurish tavsiya etiladi. Bu ham jismoniy mashqning bir turi hisoblanadi. Bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni yana kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.